Күні кече Қарағалпақстан Республикасы Тахидош тұманыдағы қарбей қысымда қарбей қызматшылар ба оларның ойлы азолары бұлан қарбей қысым командирі рахбарлығыда сайор қабул бұл бұтты. Сайор қабылда қарбей қысым командирі ва мансаптар шақсылар қарбей прокуратура қодымлары тұмандағы тегішті ташкелуат вакиллары қарбей қызматшылар ба оларның ойлы азолары іштірок етті. Sayyor qabul doirasida harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari tomonidan berilgan umumiy savollarga soha mutaxassislari javob berishdi va harbiy xizmatchilar ularning oila a'zolariga hozirgi kunda yaratilayotgan imkoniyatlar hamda berilayotgan imtiyozlar xususida ma'ruzalar qilindi. Shundan so'ng mutaxassislar tomonidan harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari muammolari bo'yicha alohida qabullar bo'lib o'tdi. Harbiy qism vakillariga murojaatlar bo'lmadi. Ishga kirish bo'yicha Taxiatosh tumanidagi bandlikka ko'maklashish va kambag'allikni qisqartirish markaziga 3 nafar harbiy xizmatchi murojaat qildi va ularning 2 nafariga ish o'rinlari taklif qilindi. Tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi vakillariga bitta murojaat bo'ldi va huquqiy maslahat berilib, ijrosi nazoratga olindi. Bank xodimlariga 1 nafar harbiy xizmatchilarning oila a'zolari tomonidan ta'lim krediti olish bo'yicha murojaat qilindi va huquqiy maslahatlar berib, ijobiy hal qilindi. Sayyor qabul davomida jami 5ta murojaat bo'ldi va shulardan 2tasi ijobiy hal etildi. Bittasiga huquqiy maslahatlar berildi, 2tasi o'rganib chiqilmoqda. Harbiy qism qo'mondonligi tomonidan ham ushbu murojaatlar ijobiy hal etish bo'yicha amaliy choralar ko'rilmoqda. Sayyor qabul harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularning muammolariga yechim topib, turmush darajasini yanada yaxshilash maqsadida amalga oshirildi.